Assalomu alaykum. Opa, bir minutga mumkinmi? Va alaykum assalom. Hozir a? Islomxon tog'alaring. Onalari o'tib qoluvdi. Olib ketgan kelgandim, ruxsat bersangiz. Iye, Gulnora opa ya? Ha. Alloh rahmat qilsin, yaxshi insondirlar. Hozir. Islomxon, narsalaringizni yig'ishtiring, balam. Bugunga javob sizga. Ustoz, dars yozib turadimda. Ertaga kelib yozib olaverasiz, o'g'lim. Bugunga javob sizga. Hop, opoy. Assalomu alaykum, tog'a, siz olib ketgan. Ha. Men olib ketgan keldim. Yuring uyga. Keldim, Islomxon. Tezroq yuramiz endi. Tog'a, siz olib ketgan keldingizmi? Ayam kelmadilarmi? Yo'q, ayiz kelisholmadi. Men keldim olib ketgani. Hozir uyimizga boramizmi yoki sizlarnikiga boramizmi? Yo'q, sizlar uylaringga boramiz. Ayubxon Abdullohlar ham keldimi biznikiga? Yo'q, ular kelishmadi. Keyingi safar kelishadi. Ha, kelisholmabdi-da, o'ynardik mazza qilib. Ha, kelishadi, o'ynaverasizlar. Maktabdan vaqtli oldingiz, darslarimni qilolmadim. Darsingizni uyda qilib olaverasiz ertandan. Tog'a, buncha odam ko'p, uyimizda to'y bo'lyaptimi? Yo'q, Islomxon, tushavering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum dada. Alaykum assalom. Ana kimlar bilan ham so'rash. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalom. Assalomu Va alaykum assalom. Kelib oldingmi, jiyanim? Ha, kelib oldim. Uyimizda to'y bo'lyaptimi? Ha. Dadanglardan so'ra. Nima bo'lyapti? Yur uyga. Ayollar nima bo'libdi o'zi? Qon bosimi ko'tarilib, o'zlarini tashlab yuborishibdi. Bilib shularni ustodim. Qaysi qabristonga qo'yilarkan? Shu o'zimizni katta qabristonga. O'g'lim. Onangiz bizni tashlab ketdi. Qanday tashlab ketadilar? Ana yotibdilar. Islomxon, onangiz Alloh yoniga ketdilar. Yuzlaridan o'pib xayrlashib. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, ko'zlarim sog'inch jolasi, onam. O'shanda bizni butkul tashlab ketib turganingizni bilganimda, ona, bag'rimga bosib, hidlaringizga to'yib olgan bo'lardim. Hasratlarin ichga yutgan.